SMM nima? Brendni tanitish, mijozlarda loyallikni oshirish, mijozlarni ko'paytirish. Bu sohada duch kelgan qiyinchiliklar nimalardan iborat edi? Ishlab turganmiz, oxirida ishlagan pulimizni ololmaymiz. Bu mening kasbim. Orzularingiz sari dadil qadam tashlab, hayotingizni to'g'ri yo'nalishga burishda sizga qanot bo'luvchi loyiha. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan bu mening kasbim loyihasining birinchi sonida uchrashib turganimizdan xursandmiz. Mening ismim Mahmud Chori, soham bo'yicha jurnalistman. Bugungi intervyuda mehmonimiz SMM mutaxassisligi bo'yicha 3 yillik tajribaga ega va ko'pgina loyihalarni amalga oshirgan mutaxassis Muhammad Usmon. Xush kelibsiz aka. Assalomu alaykum. Sizni loyihada ko'rib turganimdan bahoyatda xursandmiz. Rahmat. Taklif tushganda boshida hayron bo'ldim, chunki biz ustozlar bor, bizdan tajribasi yuqorilar bor, lekin biz chaqirilibmiz, qo'limizdan kelgancha bilganlarimizni xudo xolasa ulashib boramiz. Bu uchun alohida rahmat. Muhammad aka, boshlashdan oldin bu loyihaning asosiy maqsadi haqida qisqacha yuzlansam. Ya'ni aziz do'stlar, ushbu loyiha zamirida hozirgi jamiyatimizda dolzarb bo'lgan muhim masala, ya'ni kasb tanlash masalasi. Hozirgi yoshlarimizda kuzatilayotgan kasb tanlash bilan bog'liq qiyinchiliklar yuzaga kelmoqda. Yoshlarimiz o'zi yoqtirmagan kasbni tanlab, bu sohada uzoq vaqtga bormasdan tezda zerikib boshqa sohaga o'tishga to'g'ri kelmoqda. Ba'zi hollarda ota-onalarimiz ham farzandlarini o'z xohish istaklariga inobatga olmasdan o'zlari istagan sohaga yo'naltirishadi va buning natijasida yoshlarimiz o'zini umrini zoya ketishiga va bora-bora bu ishsizlikning ortishiga olib kelmoqda. Aynan mana shu bu mening kasbim loyihasi mana shunday muammoni bartaraf etish uchun tashkil etildi. Muhammad aka, biz loyihani boshlashdan oldin ko'chada eksperiment o'tkazdik. Ya'ni yoshlarimiz orasida bu soha bo'yicha qanday tushuncha bor? Ya'ni bilim. Shuni oldik. Keling birgalikda tomosha qilamiz. SMM degan nima o'zi? Nimani tushunamiz SMM dan? Hamma gapiradi. SMM mutaxassislari uyda o'tirib ham ishlay oladi va bir oyda $10,000 daromad qila oladi. Rostdan ham shundaymi? Assalomu alaykum. Meni ismim Mahmud Chori. Bu mening kasbim loyihamizning birinchi soni va biz SMM mutaxassisligi haqida gaplashamiz. Odamlar bu kasb haqida nimalarni bilishadi? Shu haqda o'z tasavvurlarini bilish uchun ko'chada kichik eksperiment o'tkazamiz. Qani ketdik. SMM haqida nimalarni bilasiz? SMM social media marketing deyiladi. Menimcha ijtimoiy tarmoqlardagi marketing. SMM haqida nimalarni bilasiz? SMMchi deyishni bilaman faqat. Nima deb o'ylaysiz? Bu soha egalari qancha daromad qiladi? Menimcha, agar yaxshi buni kasb ustasi bo'lsa, yaxshigina daromad qilishi mumkin. Taxminan $1,000-2,000 atrofida daromad qilishi mumkin deb o'ylayman. Hozir SMMchi kimligini aytishdan ko'ra, SMMchi kim ekanligini tushuntirib beruvchilar ko'paygani yaxshi bo'ladi. Mana ko'rdingiz, odamlarda turli fikrlar, turli tushuncha, turli bilimlar bor. Endi esa intervyuda SMM mutaxassis bilan suhbat qilib, haqiqatni o'zidan so'raymiz. Siz SMM haqida nimalarni bilasiz? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Muhammad aka, videoni ko'rdingiz? Yoshlarimizda bu sohaga bo'lgan turlicha fikrlar bor. Kimdir uni o'tirib ishlaydi deb o'ylaydi, kimdir $10,000 ham pul topadi deb o'ylar ekan. Keling, bu sohaga kiraylik. SMM nima va uning asosiy maqsadlari nimalardan iborat? Xo'p, bu savol takrorlangan savol. Bizdan katta ustozlar ko'p marta javob berishgan. Albatta. Mayli, qisqacha bo'lsa ham tushuncha berib o'tib ketaman. SMM o'zi social media marketing hisoblanadi. Ya'ni bironta mahsulotni yoki xizmat turini ijtimoiy tarmoqlar orqali sotish hisoblanadi. Ya'ni va buning asosiy maqsadi pul ishlashlik. Brendni tanitish,
mijozlarda loyalnessini oshirish, mijozlarni ko'paytirish yoki shularni orasida yoyilishlik deymiz, lekin aslida bularni orqasida pul turadi. Ya'ni brend tanitdingiz, pul ishlatish. Odamlarga mahsulotingiz yetib borishi va qaytadan sotib olishligini xohlayapsizmi? Pul ishlash. Ya'ni shu biznesda pulini ko'paytirib berishlik asosiy maqsadi shu. Muhammad aka, o'zi bu sohaga qanday kirib keldingiz va siz bu sohada duch kelgan qiyinchiliklar nimalardan iborat edi? Xo'p, bu sohaga kirib kelishim ajoyib bo'lgan. Ya'ni o'zim avval savdogarlik bilan shug'ullanardim. Sotuv menejeri qatori va o'zimizni kichikroq bir do'konimiz bor edi. Shunda tajriba orttirganman. Ya'ni maktabdan keyin shu yerga tushib savdo qilardim. Ya'ni maktab davridan o'sha pul bilan muloqot qilishlik, odamlar bilan oldi-berdi qilishliklar boshlangan. Va bu narsa ancha yilgacha davom etgan va qarayapmiz, zamon dajala ravishda rivojlanib bormoqda. Texnikalar, ijtimoiy tarmoqlar. Keyin o'yladik, shu mahsulotlarni yoki shu xizmat turini ijtimoiy tarmoqlar orqali sotishlik. Buning uchun bo'lsa shu SMM kerak. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar to'g'ri yurgizishlik. Ulardagi mahsulotlarni ommaga yetib borishligini videolar orqali, tekstlar orqali qanday qilsa bo'ladi degan narsa bo'lgan. Shu sabab bo'lgan. Bu sohadagi qiyinchiliklardan bittasini aytaman. Bu sohada o'qiyotgan jarayonimizda biz ishlashni boshlaganmiz, ya'ni loyiha olganmiz. Shu tanishlarimizni loyihasini olganmiz va yurgizib beramiz deganmiz. Boshladik, bir qancha muddat ishlaganimizdan keyin birinchi biz tekin ishlamasdik. To'g'ri, tanishlariga loyiha boshlayotganimizda arzonroq ishlaganmiz, lekin tekinga ishlamaganmiz. Ya'ni bekorga bo'lmasin, qandaydir xizmatimizga haq bersin deb harakat qilganmiz. Va kelishganmiz shu narsaga, rozi bo'lgan. Shunaqa narsa bo'lgan, ishlab turganmiz, oxirida ishlagan pulimizni ola olmaganmiz. Undan keyin ozgina muammolar bo'lgan, sen sara men saraga borgan. To'g'ri, arzimagan pul bo'lgan-u, lekin ya'ni o'qishdagi narsa boshqa bo'lgan, lekin real proyektda ishlab ko'rganimizdan keyin boshqa narsa bo'lganda bu bizga katta tajriba bergan, katta dars bergan. Keyinchalik qiladigan yoki keyinchalik boradigan yo'llarimizda shu narsalar duch keladigan bo'lsa, qanday yo'l tutishlikni o'rgatgan. Va oxirida olganimiz pulda. Muhammad aka, bu sohada ishlash sizni shaxs sifatida qanday o'zgartirdi? O'zi hayotimizdagi har bir voqea, har bir holat insonni yo kuchliroq qiladi, yoki zaif qiladi. Ya'ni bu soha o'laroq meni qaysi jihatlarimni rivojlantirdi deb aytadigan bo'lsak, kommunikatsiyani oshirdi. Boya aytganimdek, oldindan insonlar bilan muloqot qilishlik o'zimga yoqqanligi uchun va yoshlik chog'imda shu narsadan boshlaganligim uchun kommunikatsiyani men yaxshi qilaman. Insonlar bilan yaxshi kelishaman deb o'ylardim. Yo'q. Ya'ni buni endi boshlagan ekanman. Ya'ni bundan kattaroq narsalar ham bor. Ya'ni katta arenaga chiqqaningizdan keyin ko'proq kattalar bilan gaplashganingizdan keyin bu narsa sizda sustligini, sizda kichkinaligini bilasiz. Ya'ni bu kamchiligi borligini bilasiz. Mana shu narsani rivojlantirib berdi. Qaysi gapni qayerda aytishlik, kimga aytishlik, qana aytishlik degan narsalarni o'ta rivojlantirib berdi. Muhammad aka, nima deb o'ylaysiz? Bu sohaga qiziqishi oshib borgan insonda SMM mutaxassisida qanday ko'nikmalarni bilishi zarur? Bu sohaga endi kirib kelmoqchi bo'lganlar yoki bu sohani o'rgansammi deb ikkilanib yurganlarda bir ikkita xislatlar yoki ko'nikmalar bo'lsa, kirishsin, o'rgansin, ishlatsin. Ya'ni birinchi ko'nikma savdogarlik. Sotuv ko'nikmasi. Sotuv bilan aloqasi bor yoki sotuvchilik tajribasi bor bo'ladigan bo'lsa, bu sohaga kirib keladigan bo'lsa qiynalmaydi. Nega sotuvchilik deydigan bo'lsa, bu o'zini xizmatini sotish kerak bo'ladi. Shu SMM mutaxassisligini sotish kerak bo'ladi kimgadir. Endi ishlash jarayonida bo'lsa, biznes egasining mahsulotini yoki biznes egasining xizmat turini
sotish kerak bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqda sotuvchi. Ikkinchi ko'nikma chidamlilik. Ancha-muncha narsaga, ancha-muncha tanqidlarga yoki qiyinchiliklarga chidamli bo'lmaydigan bo'lsa, bu nafaqat SMMda, balki Barchasi. hamma sohada. To'g'ri. Ya'ni boshida qiyin bo'ladi. Hech kim aytmaydi, boshida oson bo'ladi, keyin qiyin bo'ladi. Aksincha, boshida qiyin bo'ladi, keyin oson bo'ladi. Muhimi qadam tashlab olish. Shu narsadan o'tib olishlik. Biznesmen bilan ishlaydi deb aytdingiz. O'sha biznesmen bilan ishlaganingizda yakka o'zingiz ishlaysizmi yoki jamoa bilan? Agar jamoa bilan ishlasa, shu jamoada kimlar tashkil qilish kerak? Xo'p, boshlang'ichida baribir har bir inson o'zi yakka ishlaydi. Ya'ni SMM shu sohada o'qib chiqdida, boshida jamoa shakllantirish qiyin bo'ladi. Chunki loyiha yo'q. Birinchi o'zi hamma kasbni shu komandani ishlarini o'zi qiladi. Ya'ni komandada bilamiz, SMMda targetolog bo'ladi, copywriter bo'ladi, grafik dizayner bo'ladi, mobilograf bo'ladi. Hozir yana rivojlanib ketdi, community manager, stories maker deganlari bor, content maker deganlari bor. Ya'ni shu jamoa bo'ladi. Boshlanayotganda shu ishlarini o'zi qiladi. Nimaga desa, SMM mutaxassisi har bir shu komandadagi jamoadagi odamlarning ishini qisman bilish kerak bo'ladi. Qanday Qisman. matn yozish kerak, qanday dizayn qilish kerak, dizaynerga tiza beradi. Jamoa bilan ishlaganligi afzal. Afzal. Bir nechta afzalliklari bor. Birinchisi, har bir xodim o'zini mutaxassisligi bo'yicha ish qiladi. Chumchuq so'ysa ham, qassob so'ysa. Shunaqa. Ya'ni copywriter faqat matn bilan shug'ullanadi. Mobilograf videoda oladi, montajda chiroyli qilib berish kerak bo'ladi. Bo'ldi. Ya'ni har bir ishda o'z mutaxassis qiladi. Lekin bu jamoada ishlashlik biznes egasiga ozgina qiyinchilik olib keladi. Nima sababdan desa, pul sababidan. Ya'ni bu jamoa arzon turmaydi. Chunki jamoada 5-6 kishi ishlaganligi uchun va haq ham shunga yarasha bo'ladi. Yillar davomida yig'ilgan tajriba natijasida sizga jamoa kerak bo'ladi. Shu jamoani shakllantirishda siz qadriyatlarga qarab tanlaysizmi yoki bilim va tajribasiga qarab? Jamoada shakllantirish, jamoada olib borish, jamoada ishlashda hammada har xil. Ya'ni o'zini tushunchalari, o'zini fikrlari bor. Lekin bizni jamoada asosan nima rol o'ynaydi? Uni professionalligimi yoki qadriyat jihatidanmi deydigan bo'lsa, bizda qadriyat jihatdan. Ya'ni qadriyatli, lekin shu sohaga endi kirib keldi. Uni o'rgatib olsak bo'ladi. Misol deylik, targetolog yaqinda o'qishni tugatdi, shu sohada ishlamoqchi. Lekin qadriyatli inson. Mana shu insonni biz jamoaga olamiz. Va aksincha, professional qadriyatsiz. To'g'risi bizga, ya'ni o'zimizni ish faoliyatimizda bo'lgan narsa qiyinchilik duch kelgan. Nimada desa, chunki qadriyatsiz bo'lgan va kommunikatsiya insonlar bilan muloqot qilish jarayonida, u bilan muomala qilish jarayonida ham qiyinchiliklar bo'lgan. 3 yil davomida siz ancha ko'ylak yirtdingiz. Ya'ni tajriba nuqtai nazaridan. Nima deb o'ylaysiz Muhammad aka? Hozir butun dunyoni o'zini suniyligi bilan egallab borayotgan sun'iy intellekt bu soha vakillarini ishsiz qoldiradimi? Yokida bu sohani kelajagi qanday? O'zi sun'iy intellekt haqida alohida bitta podkast qilish kerak bo'ladi. Chunki global o'zgarishlar bo'lyapti-da. Hatto shu darajada rivojlanib bordiki, uje robotlar ishlab chiqardi odamsimon. Xo'p, sun'iy intellekt ko'pchilik aytayapti, ko'p kasb egalarini ishsiz qoldiradi deyapti. Sun'iy intellekt ba'zi narsalarni avtomatlashtirish, optimallashtirishga yordam beradi va bozorni saralab beradi. Ya'ni
bo'lgan mutaxassislardan saralab beradi. Bozorda kim qoladi desa, Bozorda kuchlilar qoladi. Sun'iy intellekt batamom SMA mutaxassisini ishsiz qoldiradimi desa, SMA mutaxassisni qoldirmaydi. Chunki shu sun'iy intellektga ham vazifa beradigan, shu sun'iy intellektni ham boshqaradigan, ularni ham kontrol qiladigan baribir bitta mutaxassis kerak bo'ladi. to'g'ri. Muhammad aka, bu soha egalari qancha daromad qiladi? Kulminatsion moment shekilliga bu. Bu soha egalari boshida ko'p pul topmaydi. Aha. Boya aytib o'tib ketganimizdek, bu sohani tajriba orttirishligi uchun yoki kattaroq daromadga chiqishligi uchun avvalambor o'zini qarindoshlarini loyihalarini yurgizib bersin. U katta tajriba oladi. Men tajriba oldim-ku, xuddi singari. Arzimagan pulga yurgizib bersin. Arzimagan 100 yoki 200 dollarga bitta loyihadan yurgizib ko'rsin. Ishoning, $1000 yuqori tajriba oladi. Ya'ni pul olmaydi, to'g'ri. Pul olishi shu yo'lkira obyetlariga ketishligi mumkin, daromad qila olmaydi, lekin katta tajriba oladi. Ona o'sha tajribani ortidan keyin katta pullar keladi. Bu SMA mutaxassisi tajribasiga qarab, yurgizgan loyihalariga qarab turib, oilalari ko'tarilib ketaradi. $300 boshlanib ketaradi. 300, 500 ming, 1.5, 4, Endi bu loyihaga qarab. loyihaga qarab, tajribasiga qarab, shaxsga qarab, shu narsa ham rol o'ynaydi. Tasavvur qiling Muhammad aka, dadamning bizneslari bor. Dadam endi 60 dan oshgan, ijtimoiy tarmoqlardan xabari yo'q. Va men bu ishni o'z zimmamga oldim. Bu borada menda ham tajriba yo'q va sizga murojaat qildim. Siz bu holatda qanday ish tutasiz? Ishlash jarayonimiz bizniki shunday, ya'ni birinchi briefing o'tkazamiz, ya'ni briefing shunaqa muloqot. Ya'ni biznes egasi bilan o'tkazamiz yoki menejer bilan, ish boshqaruvchisi bilan yoki marketologi bilan. Nima xohlayapti? Qanday kutuvlari bor? Oldin kimlar bilan ishlagan? Nimalar bo'lgan? Ya'ni ta'siroti qanday? Sabab haqida umuman tushuncha bormi, yo'qmi? Va ularning taxminiy byudjeti qancha? Shu narsalarni bilib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi uchrashuvda biz gapirmaymiz. Ularni eshitamiz. Va oradan 2 kun, 3 kun vaqt o'tgandan keyin u shu sohani o'rganib, bu sohada bozorda kimlar bor? Raqobatchilarni o'rganib, analiz qilib, undan keyin strategiya tuzib turib, kontent planlar tayyorlab turib boramiz. Ikkinchi marta uchrashuv qilamiz. Endi bu ikkinchi uchrashuvda biz taqdimot qilamiz. Qanday qilamiz, nima qilamiz, qanday keladi, nimalar ketadi bunga, qancha byudjet ketadi? Umumiy taqdimot qilamiz. Agar taqdimotda rozi bo'ladigan bo'lsanglar, shunda shartnoma imzolanadi va shundan keyin ish boshlanadi. SMM soha egalari kitob o'qiydimi? Siz kitob o'qiysizmi? Agarda o'qisangiz, qaysi kitoblarni endi boshlayotgan yoshlar o'qishi shart deb ayta olasiz? Kasbim bo'yicha kitob. Ha, albatta, tavsiya qilishim kasbingiz bo'yicha. Bitta misol bilan yetkazib berishga harakat qilaman. Ayniqsa o'g'il bolalar biladi, zalga chiqsa, tosh ko'tarsa, mushaklar ishadi. Ya'ni katta ya'da formasiga keladi. Miyani mushaklari kitob hisoblanadi. U qanday kasb egasidan bo'lishidan qat'iy nazar, kitob o'qimaydigan bo'lsa, kitob o'qiydiganlarga ish qiladi. Faqat SMM sohasida. Sohaga oidmi, oid emasmi? Umumiy kitob o'qish bo'yicha. Endi shu sohada endi kirib kelayotgan yoki shu sohada ishlayotgan odamlar ko'pchilik ham bilsa kerak, lekin bilmaganlarga tavsiya qilamiz 3 ta kitobni. Birinchisi bir varaqli marketing kitobi. Qisqa, lo'nda tushunarli qilib yozilgan, zo'r yozilgan. Ikkinchisi ta'sir qilish psixologiyasi. Uchinchisi yoz va qisqartir degan kitob. Shu kitobni uchovini o'qib chiqadigan bo'lsa, ancha bilimga ega bo'ladi. Va kerakli bilimlarga ega bo'ladi.
Agarda yoshlar bu intervyuni ko'rib, o'zida soha bo'yicha qiziqish uyg'ongan bo'lsa, qanday tavsiyalarni bera olardingiz? O'zi tavsiyalar ko'p. Bizdan kattalar ham tavsiya qilishgan. Lekin shu ba'zi narsalarni tavsiya qilib ketgan bo'lardik. Birinchisi o'sha savdogarlik bilan bilimi bo'lishi, savdogarlik ozgina ko'nikmas bo'lishligi bo'lsa, ikkinchisi chidamlilik. Mhm. Ancha muncha narsaga chidamli bo'ling. Chunki ish jarayonida siz o'ylamagan qiyinchiliklar keladi. Ya'ni biznes egasi bilan, komanda bilan ish jarayonida o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ladi. Uchinchisi, yangi narsalarga ochiq bo'ling. Mhm. Ya'ni eshitishni bilib, boshqalarda fikrlari, balki to'g'ri fikr aytayotgan bo'lishligi mumkin. Ya'ni ish jarayonida biznes egasi bunday emas, bunday qilaylik deydi. Ya, aka siz bilmaysiz, men bilaman demang. Yoki shu jamoangizdagi odamlar sizga yaxshi fikr bildirishi mumkin. Bunday qilmaylik, undan ko'ra buni o'rniga bunday qilsa yaxshi bo'ladi desa, siz to'g'ri qabul qiling. Siz bilag'on qolganlar aqlsiz emas. Mhm. Ya'ni yangi bilimlarga ochiq bo'ling. Va bitta narsani muhim deb o'ylang. Kim gapirayotgani emas, nimani gapirayotganiga ahamiyat qarating. Albatta. Misol deylik, 10 yashar bola 30 yashar odamga to'g'ri fikr berishi mumkin. U yosh bolaligi uchun emasda, Mhm. uni fikri uchun qabul qiling. Muhammad aka, baxt siz uchun nima? Baxt bu sog'liq. Mhm. Ishoning, siz hamma narsangiz bo'lishligi mumkin. Pulingiz, joyingiz, uyingiz, lekin sog'lig'ingiz bo'lmaydigan bo'lsa, bu narsa ko'rinmaydi. Va sizda aksincha muammolaringiz ham ko'p bo'lishi mumkin. Lekin bitta shu sog'liq bilan bo'lgan muammo bo'ladigan bo'lsa, qolgan muammolaringizni unutib olasiz. Mhm. Bir olim aytgan ekan. Sog'liq shunday narsaki, sog'lom insonlarda boshidagi toj degan ekan. Uni faqat kasal odam ko'radi degan ekan. Biz o'zimizda ham xalqda ham bir gapi bor-ku, sog'lom tanda sog'lom Sog'lom aql. aql. Shu. Haqiqiy boylik nimada? Haqiqiy boylik ishdan uyga kelasiz-ku. Mhm. Uyga kelganingizda keldingmi bolam? Yaxshi ishlab keldingmi? degan ovozni eshitishlaydi. Ya'ni bu biz ota-onamiz. Bu sizda dunyoda boyligi bo'lishligi mumkin. Lekin ota-onangiz o'rnini bosa olmaydi. Siz millioner bo'lishingiz mumkin. Ommaga tanilgan inson bo'lishingiz mumkin. Hamma sizni biladi. Lekin ota-onangiz bo'lmasa, bu narsa birdek. Ertalab ishdan ishga ketyapman desiz, yaxshi bor bolam, yaxshi ishlab kelsin deb duo qiladigan onangizni, otangizni borligi. To'g'risini aytsam, Muhammad aka, bu gaplaringizdan men ham ta'sirlandim. Shu loyiha tugagandan so'ng men ham ota-onamga telefon qilib, ularga yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Va bu tavsiyani sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Zero ular omonat. Haqiqatdan hozir imkonimiz borda, har bir insonda imkoni bor. Telefon qilib bir og'iz so'z. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Ota, sizni yaxshi ko'raman. Lekin bu imkoniyatni qanday imkoniyat ekanligini yo'qotganlar biladi. Muhammad aka, muvaffaqiyatga erishganlar kimlar? Sizningcha muvaffaqiyatga qanday erishiladi? Muvaffaqiyatga erishgan insonlar yon atrofidagilariga foydali bo'lgan insonlar deb bilaman. Tasavvur qiling, siz kelyapsiz, hamma inson yuzida tabassum ila kutyapti. Qo'qqisi kelmay qo'ysa, sizni kelishingizni kutyapti. Siz muvaffaqiyatga erishgansiz. Va aksincha jamiyatga zarar beradigan, undan odamlar ozor chekadigan bo'lsa, u muvaffaqiyatsiz inson. U xoh mashhur bo'lsa ham. Ya'ni bitta savolni berishimiz kerak bo'ladi. Biz jamiyatga foydamiz tegyaptimi? Biz jamiyatga foydali insonmizmi? Agar ha degan javob chiqadigan bo'lsa, biling siz muvaffaqiyatga erishgan insonsiz.
Ya'ni hayotda yashashdan maqsadini anglagan. O'z missiyasini tushungan Hı. insonlarni aytsak bo'larkan. Shunaqa. So'nggi savol. Bu sizni qalb kasbingizmi? Boshida aytib o'tib ketganimdek, haqiqatdan bilmayman, pul ololmaganimda ham, lekin ishlaganman. Insonlar bilan muloqot qilish, insonlar bilan ishlash, kommunikatsiya qilish o'zimga yoqadi. Shuning uchun qo'rqmay ayta olaman, bu qalb kasbim. Muhammad aka, bu loyiha bo'yicha so'nggi fikrlaringiz. So'zim oxirida aytib o'tib ketaman. Bu barcha fikrlar subyektiv, balki ba'zi tomoshabinlar nazdida noto'g'ri bo'lishligi mumkin. Buni to'g'ri qabul qilasizlar. Bu subyektiv fikrlar deb iltimos qilamiz shu. Aziz do'stlar, kasb tanlash hayotingizda muhim o'ringa egadir. Agarda siz o'z sohangizdan zavqlanib ishlayotgan bo'lsangiz, demak siz to'g'ri yo'ldasiz. Aksincha bo'lsa, sohangizni boshqatdan ko'rib chiqishingizni tavsiya beraman. Sababi har bir inson yoqtirgan sohasida maza qilib ishlasa, demak u o'zini kasbida ishlayapti. Loyiha so'ngida sizda ham shunday fikr uyg'onishidan umid qilamiz. Ya'ni bu mening kasbim. O'ylaymizki, bu intervyu bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimizga, yoshlarimizga to'laqonli, tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Muhammad aka, sizni bu loyihada ko'rib turganimizdan yana bir bor xursandmiz. Ha azizlar, so'zim yakunida shuni aytmoqchimanki, biz bu mening kasbim loyihasini inshaalloh davom ettiramiz. Sizdan iltimos qilib qolardikki, keyingi soha egasi kim bo'lishini istardingiz? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Ko'rishganda ko'rishguncha.